Sifatli mahsulotlarni qayerdan xarid qilishni bilmayapsizmi? Unday bo'lsa, Polvon Uzb o'z mahsulotlariga 45 foizli chegirmani e'lon qiladi. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, chegirmadagi mahsulotlarimizni birma-bir sizlarga tanishtirib beraman. Birinchisi, лазерный уровень larimiz. Makita, Dewalt, Bosch brendiga tegishli bo'lgan уровень larimiz 650 ming, 700 ming so'mdan sotilgan, chegirmada atiga 390 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Buni ichiga 26 patronli perforatorlarimizni ham qo'yib qo'yganmiz. Bu perforatorlarimiz Crown, Bosch, Makita brendiga tegishli bo'lib, bularning barchasini обмотка lari toza mis обмотка lik. 600 ming, 650 ming sotilgan perforatorlarimizni 340 ming so'mdan chegirmada xarid qilishingiz mumkin. Aksiyadagi uchinchi mahsulotimiz Texa brendiga tegishli bo'lgan 180 talik original bolgarkamiz. Bu bolgarkani narxini sizlar taxmin qilib turinglar, ungacha men sizlarga обзор ni qilib beraman. Bu bolgarkamiz обмотка, якорь lari toza mis bilan qoplangan hamda bu 1800 vatli va 8,5 ming оборот da aylanib beradi. Bu bolgarkamizni professional ustalarimiz ham bemalol olib, mazza qilib ishlatsa bo'ladi. Bu bolgarkamiz 650 ming, 700 ming, 750 ming so'mgacha sotilgan, aksiyada atiga 350 ming so'mdan xarid qilishingiz mumkin. Bizning bu aksiyamiz 14 maydan 20 maygacha davom etadi. Guliston shahri bo'ylab yetkazib berish mutlaqo bepul. Bizning manzil Guliston shahar, eski Baraka bozorida birinchi do'konda joylashgan. Yanada batafsil ma'lumot olishni xohlasangiz, quyidagi raqamlarga murojaat qiling hamda bizga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.